Biz bugünkü cuma mavzumuz demek İslam'da karz aldı verdi meselesi iken aynen bu meselenin hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin güzel ahlaklardan göremiz. Birinci orunda karz alış mübah ekenligi. İnsanın karzga ihtiyacı buluşligi. Karz aldı verdisi ya ki ticari aldı verdiler fakat Müslümanlar bilenmez. Gayrı Müslümanlar bilen hem gayrı dinle bilen hem caiz ekenliğe hem mesela Peygamberimizden misallar görmemiz. Mesela o zat Rafiqul A'la'ya intikal kıyallarda karzları kop gitken. Karzlar bulup bu dünyada ödeyebilirler. Resulullah'ın yanlarında malı tükül canını beredigen sahabeler vardı. Canını beredigen sahabeler. Peygamber aleyhisselam tüpürseler tüpükleri yerge düşmesiydi. Peygamber aleyhisselamın bir müyleri hatta yerge düşmesiydi. Sahabeler taksimle olardı. Tikilip duruşlardı hemen sahabeler. Cim, kan nime derkenler, nime işare kılarkenlerdi. Şu kadar muhabbetle etraflarını uğravalışken idi. Ama Resulullah öte yaptılar, karzlarlar. Bu hemen ümmetke talim biraderler. İnsanın karzga ihtiyacı buluşu, karz alışı mübahligi, karzlarının türleri var, karz-ı hasene var. Karz-ı hasene bu mühletini çeksiz beri koyulgan karzga etledi, karz-ı hasene deyip. Karzda mühlet buluşu, karz notarial resmiyetçiliğini Kur'an bizge örgetti. Peygamber aleyhisselam özleri karz aldı berdisi bilen bizge bunun yolunu örgettiler. Sahabelerin arası da o'sha davru saodatda qarz oldi berdisi o'ynar edi. Ya'ni bu muomala yurardi. Hatto yahudlardan qarzlari bo'lardilar payg'ambar alayhisalom. Yahudlardan qarzlari bo'lardi. Hatto qarzdor boshqa kishilar kelib qarzini ba'zan qattiqlik bilan so'raganlarda Rasul alayhisalom yumshoqlik bilan tushuntirib berardilar. Hammasini hukmini bayon qilgan. Qarz berish kerak bo'lsa bir faqir miskinga sadaqa qilgandan ko'ra muhtojga qarz berish afzalligini bilamiz-a birodarlar. Chunki qarzdan har kuni sizga savob kelib turadi agar muhlatini cho'zib bersangiz. Bu yerda tezisimizda hadislar aytilgan bu borada. Imkoni yo'q odamga o'tib bergan odamga Alloh taolo o'tib berishi. Imkoni yo'q kishining qarzdan kechganga Alloh taolo uning gunohini kechish haqida hatto rivoyatlar yoki asarlar yoki oyatlar keladi. Masalan İmam al-Buxoriy Abu Hurayradan rivoyat qiladilar radhiyallohu anhuma bir kishi odamlarga qarz berar edi va xizmatkoriga tayinlardiki qarzini uzishga qiynalgan kishining yoniga qarzini so'rab borsang undan qarzini kechgin. Shoyat Alloh ham bizdan gunohlarimizni kechsa der edi. فَلَقِيَ اللّٰهَ فَتَجَاوَزَ عَنْهُ Bir günü Allah'a yoluktu, Allah onun günahlarını keçti, diyordular Peygamber Aleyhisselam. Kim kembeğalge muhlet verse, ya ki karzını keçse, saya bulmagan kıyamet günü de, Allah onu öz arşının sayesi de sayelendirdi. İmam Müslim rivayet kıladılar. Lekin imkanı bulup durup, vermeslik ise zulüm, deyildi. Resul Aleyhisselam ettiler ki, bu hadisine hem İmam Buhari, Abu Hurayra'dan keltirganlar matlul g'aniyi zulmun deganlar. Matlul g'aniy degani boyning bermasligi degan. Ya'ni boyning bermasligi degani qarz olgan odamning imkoni bo'la turib bermay qochib yurishi degan. Mana shu narsani zulm deganlar. Hatto qarzni bermay qochib yurgan odamni bermayman deb aldab qochib yurgan odamni mahkamaga tortishga qarz egasining haqqi bor. Mahkama uni odamlar oldida uyaltirishga uni hijolat qilishga, ko'rgan joyida ta'qibga olishga mahkamaning haqqi bor. Nimagaki u qarzini qaytarsin. Kim biror kishiga qarz bergan bo'lsa, so'ng uni biroz muddatga uzaytirsa, kechiktirgan har kuni uchun unga sadaqa savobi yoziladi dedilar Imom Ahmadning rivoyatida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Mana bunday xush xabarlar bor bu to'g'risida. Xo'p, Imom Abu Dovud rivoyatlarida aytilibdiki, Allohning nazdida Allah qaytargan kabira, ya'ni katta gunohlardan keyingi eng og'ir gunoh bir kishi zimmasidagi qarzini uzishga narsa qoldirmay vafot etib u zotga ro'para bo'lishdir. Ya'ni qarzda palapartish bo'lishdir. Qarz oladigan odam bir narsaga ko'zi yetib turib qarz oladi.
uzishga ko'zi yetgan odam qarz so'raydi. Ko'zi yetmay ishim bitsin birga bo'lar deb qarz olaverib, uni uzishga hech narsa qoldirmay vafot qilib ketish eng katta gunohlardan biri ekanligi haqida bu yerda aytilmoqda. Yana İmam Ahmad'ın rivoyatlarida keladi. Bir kuni Payg'ambar aleyhisselam bu hadisini Samura ibn Jundubdan rivoyat qilganlar. Bu yerda falon qavmdan kim bor debdilar, bir kuni to'planib o'tirganlardi. Bir kishi men debdilar. Shunda u zot sahobingiz falonchining sahobingiz deyaptilar. Sizni qavmingizdan bo'lgan biringiz qarzi tufayli jannatdan to'silib turibdi dedilar. Ya'ni unga yetkazib qo'y, uning oilasiga yetkazib qo'y. U odam qarz olib o'tib ketgan, qarzi uzilmayapti, o'tgan odam esa jannatdan to'silib turibdi deb ogohlantiryaptilar butun boshliq qavmini. Qarz birodarlar, odamlar orasidagi oldi-berdi bo'lgani uchun Alloh subhanahu va taolo buni yechishga aralashmaydi. Hatto shahidi, shahidning qarzi bo'lsa ham qarz so'raladi. Shahidi a'lo hamma narsadan sizdan kechiladi shahidi a'loni. Shahidi a'lo degani Allohning yo'liga jangga chiqib, jang maydonida darhol jon bergan g'oziga, musulmon kishiga aytiladi. Darhol jon bergan. Chekaga chiqib suv ichgandan keyin jon bersa ham a'lo bo'lmaydi. Hamshira tibbiy muolaja ko'rsat, yordam ko'rsatgandan keyin joni uzilsa yoki bir daraxtning soyasiga olgandan keyin joni uzilsa ham a'lo bo'lmaydi. Darhol deydi. Darhol hech dunyodan foydalanmasdan turib jihodda joni uzilgan odam shahidi a'lo deyiladi. Shahidi a'lo behisob jannatga kiradi deyilgan. Shahidi a'lo yuvilmaydi, kiyimi qoni bilan shunday dafn qilinadi. Lekin uning qarzi bo'lsa-chi? Alloh taolo bandalarni muomalasiga aralashmaydi. Qarzi bo'lsa shahidmi, boshqami? Farqi yo'q, qarzi so'raladi. Odamlar o'rtasidagi qarz muomalasida gohida bergan qarzini ba'zi odamlar tilla yoki go'shtga narxi o'zgarmaydigan narsalarga hisoblab qo'yib, chaqib qo'yish odatlari kuzatilyapti ekan. Ya'ni berilgan qarz pulining inflyatsiya tufayli qadri tushishini e'tiborga olib, qarzni olayotganlarda berganlardan ko'ra ko'proq mablag'ni olish uchun bu ishni qilishadi. Ba'zi ahli ilmlar joiz degan bo'lsa ham, lekin to'rttala mazhabda jumhur mazhab ulamolari katta ulamolarni hammasi buni bil ittifoq nojoiz deganlar. Chunki bunda riboning hidi keladi dedilar. Riboning kayfiyati bor bunda dedilar. Pulning qadrsizlanishi hamisha bo'lib kelgan. Bu bor narsa. Pul bor, uning qadrsizlanishi ham bor. Qarz berayotganda albatta ushbu omillarni hisobga olish kerak. Ya'ni o'sha vaqtda qarzni o'zi uchun asosiy va barqaror deb bilgan pul birligida berishi kerak. Ya'ni bu masala kim uchun joiz? Bir odam qarz bergan deylik, masalan dollarda qarz olgan bergan. Vaqti kelib qarzni qaytarayotgan zamonda dollar yo'qolib ketdi. Shunday bo'lsa-ya, dollar yo'qolib ketsa, dollar muomaladan chiqib ketdi. Yo'q, u pulda yo'q, muomalasi qolmadi. Ana o'shandagina pulning muomaladan chiqqanligi uchun o'sha pulni haligi tilla yoki qo'y go'shiga hisoblab chaqiladi. Ana shundagina qarzini shu yo'l bilan qaytarish mumkin. Pul bo'lib turibdi, so'mda olgan, so'mda bergan, dollarga hisoblayman deyapti. Qaytara, dollarda qaytarasan deydi. O'zi so'mda olyapti. Shunaqa shart qo'yadi. Buni nojoiz deyapti ulamolar. Qarz berilgan pul birligi qarzni to'layotgan vaqtda butunlay muomaladan chiqib ketsa, bu hozirgi masala ekan. So'mda berilgan qarzni boshqa pul birligida, masalan dollar, yevro kabilarda qaytarilishiga kelishib olish nasiya ribosi deyiladi. Chunki bu jinsi har xil pullarni nasiya ayirboshlashga bitim tuzish hisoblanadi. Bu esa shar'an joiz emas. Buni Muhammad Taqiy Usmoniyning Al-Buhuth degan kitoblardan o'qishingiz mumkin ekan. Hozirda ko'pchilik kishilar qarzdorlikdan qanday qutulish mumkinligini so'rab murojaatlar qilishadi. Duolar izlashadi. Qanday qilsam qarzdan qutulsam deydi. Qarzdan qutulish haqidagi duoga hamma baralla amin deydi. Bo'ladi, ya'ni hammada bu narsa bor. Payg'ambar alayhisolamda bo'lgandan keyin hammada bu narsalar bo'lishi mumkin.
Xo'p, ana shu qarzdan qanday qutulish borasida rivoyatlar kelgan ekan. Bugun sizlar bilan shu rivoyatni tez-tez o'qib olamiz. Birinchi rivoyatni Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan Imom al-Buxoriy o'zlarining sahihlarida 63-63 raqamda keltirganlar. Anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam kana katiran ma yaqul deyapti Anas. Payg'ambar alayhisalom buni ko'p aytardilar bu gapni, ya'ni Allohumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wal-'ajzi wal-kasal wal-bukhli wal-jubn va dhala'i d-dayni va ghalabati r-rijal. Mana shu duoni payg'ambar alayhisalom ko'p takrorlar edilar, deyapti Anas ibn Malik. Allohim, men sen bilan butun g'am anduhdan, mahzunlikdan panoh tilayman. Ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Baxillik va qo'rqoqlikdan panoh tilayman. Qarzni g'olib kelishidan panoh tilayman va odamlarning g'alabati rijal, odamlarni menga g'olib kelishidan, dushmanlarning g'olib kelishidan panoh tilayman deb duo qilar ekanlar. Bu Sahih Buxoriyda kelgan mashhur rivoya. Endi mana shu rivoyatni Imom Abu Dovud rahimahulloh o'zlarining demak asarlarida ushbu tariqa keltiribdilar. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan Abu Sa'id al-Khudri aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kunlardan bir kuni masjidga kirdilar. Fa idha huwa bi rajul min al-ansar. Masjidda ansorilardan bir kishi bor edi. Ismini Abu Umoma deyishardi. Abu Umoma namoz vaqti bo'lmagan soatda masjidda o'tirgan edi, g'am anduhga botib. Payg'ambar alayhisalom uni ko'rdilar-da so'radilar. Xo'p, ya Abu Umoma, mali arok jalisan fil masjid fi g'ayri vaqti solah. Namoz vaqti bo'lmagan vaqtda seni masjidda ko'ryapman, tinchlikmi? Debdilar. Qol humumun lazimatni va duyunun ya Rasululloh. Qarzlarim bor ya Rasululloh. Ana shu qarzlar meni g'amga botirmoqda. Muammolarim boshimni oshib toshiyapti deganday. Shunda janob Rasul alayhisalom, men senga shunday bir narsani o'rgataymi? Agar uni ertalab kechqurun o'qisang, Alloh sendan qarzingni ado qiladi, dedilar. Men aytdimki, bala ya Rasululloh. Ha, o'rgating ya Rasululloh, dedim. Shunda u zot aytdilar: "Qul idza asbahta va idza amsayta." Ertalab va kechqurun bo'lganda bu duolarni aytgin, dedilar. Allohumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan va a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal va a'udhu bika min al-jubni wal bukhl va a'udhu bika min min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Qol fa fa'altu dhalik فَأَذْهَبَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ هَمِّي وَقَضَ عَنِّي دَيْنِي رَوَاهُ أَبُو دَوُدْ. Bu duanı örgettiler. Men şu duaga amel kıldım ve tez de Allah subhanehu ve ta'ala menin karzını ketkizip, yani karzını üzdüm de yaptılar ve gam muammayı menden kotarıldı degenler. Bu rivayet yani. Bu dua meşhur. Demek sahih rivayet de hem geldi. Sahihayni İmam Buhari'de geldi ve hem de Ebu Davud'da bu tariqada ushbu rivoyat keltirildi. Duoning mazmuniga qarang. Birinchi so'ralayotgan narsa nima ekan? Allohumma inni a'uduk minal hammi wal hazan. Ham bilan mahzunlikda farqi bor. Qur'onda qayerda mahzun so'zi kelgan bo'lsa, Alloh taolo undan qaytarib kelgan bizni. La tahzanu, la tahzan, mahzun bo'lmanglar. Mahzun bo'lma, chunki mahzunlik birodarlar insonning qalbini o'ldiradigan narsa. Mahzunlik odamning zavqu shavqini o'ldiradi, irodasini susaytiradi. Mahzunlik insonni dangasi yalqov qiladi, yalqov qiladi ibodatlar oldida. Mahzun bo'lmang deydi. Mahzun bo'lmas, mahzunlikni esa boshqa hadislarda keladi, sajda ko'taradi. Mahzun bo'lganda namoz o'qing marhamat deyiladi. فإن من أول دعاء أهل الجنة حين دخل الجنة جنة أهل جنة kirgandagi ilk aytadigan duosi bor ekan. Buni Qur'on hikoya qilgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور, deydi Fatir surasida.
Ular aytdilar ki, yani ahli cennet. Bizden mahzunlikni ketkizgan Allah'a hamdlar bo'lsin. Barcha hamdlar bizden huzunni, mahzunlikni ketkizgan Allah'a bo'lsin. Dar haqiqat Rabbimiz o'ta gunohlarni kechirguvchi, o'ta shakur zotdir deb jannat ahli o'ziga o'zi aytayapti. Buni duo qilyapti, shukrona qilyapti. Albatta bu yerdagi huzun, birodarlar, butun oxiratning huzni. Oxiratda bilasizlar, oxirat qoyim bo'lganda hammani mahzunlik qoplaydi. Odamlar gunohning oz ko'pligiga qarab terlaydi. Bir xillar tizzasigacha, bir xillar iyagacha teriga botadi. Chunki quyosh qiyomatning quyoshi, bu dunyoning quyoshi parchalanib ketadi. Qiyomat kunining quyoshi juda yaqin kelganligidan issiq, qattiq bo'ladi deydi. Hamma xavotir, hamma o'zini o'ylagan o kunda bu dunyoning mehridan asar ham qolmaydi. Na ota bolada, na eri xotinda, na do'stda. Hamma qo'rqib, qalblar va ko'zlar titrab turgan mahalda Alloh subhanahu va taolo o'zi tanlagan bandalarini mahzunligini ko'taradi. Qanday qilib? Ularni hisob-kitobini yengil qilib, sirotdan o'tkazib, nomay amalni o'ng qo'ldan berib, shafoatga noil qilib, gunohlarni kechirib, jannatiga dohil aylaydi. Bu eng katta huzun. Jannat ahlining jannatga kirgandagi birinchi duosi mana shu bo'lar ekan. Bizdan dunyo va oxiratning mahzunligini ketkizgan Allohga hamdlar bo'lsin der ekan. Chunki innad dunya laysat bidari saodatin kamila, birodarlar. Dunyo shunday bir joyki, mukammal saodat uyi emas dunyo. Va la yazuqu fiha al-abdu rohatan tammatan. Dunyoda banda dunyoning dunyodagi rohatni mukammal his qila olmaydi. Fala budda minan naqsi fi darin naqsi. Dunyo nuqson uyi va nuqson uyi bo'lgan dunyo o'zi nuqsonlikdir. Laqad xalaqnal insana fi kabad. Qala Alloh taolo fi surati al-Balad. Alloh taolo Balad surasida marhamat qilyapti. Biz insonni mashaqqatga yaratdik deyapti. Dunyoning o'zi shunday bir mashaqqat joyi. Bu haqda Imom Muslim o'z sahihlarida keltirganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ad-dunyo sijnul mu'min va jannatul kafir." Dunyo aslida mu'minning uchun qamoq, kofir uchun jannat. Mu'min odam boshiga dunyoda qiyinchilik kelsa siqilmasin ekanda, chidasin ekan. Chunki aslida dunyo mu'min uchun, odam uchun go'yo qamoq. Shoirlar aytayaptilar: "Samaniyatun tajri alannasi kullihim." 8 ta narsa bor. Jami odamlarda bu narsa yuradi, joridir. "Va la budda lil insan yalqa ath-thamaniya." Ya'ni har bir insonga bu 8 ta narsa hayoti dunyoda bo'lishi odatdir. "Sururun va huznun va ijtimaun va furqa." Xursandchilik bor, mahzunlik ham bor. To'planish, yig'ilish, ko'rishish bor, topishish bor, ajralish ham bor. Ayrilish ham bor. Hasrat, nadomat ham bor. Va yusrun va usrun, thumma suqmun va afiya. Bu dunyoda yengillik ham bor, og'ir ham bor. Og'ir qiyinchilik, yomonlik ham bor, ofiyat ham bor. Fatilka tabi'atul hayati dunya. Mana shu bu dunyo hayotining tabiatidir. Tubi'at ala kadarin va anta turiduha. Aslida dunyo mashaqqatni ustiga matbu' qilingan, ya'niki tab'a. Tab'a matba'a deydi-ku bizda, bosmaxona. Bosilgan. Sen holbuki uni xohlaysan, dunyoni. Safvan min al-aqdai wal akdari. O'zing dunyoni, dunyo o'zi mashaqqatga bino qilingan, lekin sen dunyoni bu jumla qiyinchilik u yomonliklardan sof holda bo'lishni istaysan deydi. Dunyo unday bo'lmaydi deydi. Dunyo unaqa hech qachon unday bo'lmaydi. Shuning uchun dunyoda mu'min odamning ketishi go'yoki qamoqdan qutulishdek bo'ladi. Mana marhamat, Oli Imron surasida Alloh taolo nima deyapti? Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mahzun bo'lmanglar deydi. فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Allah'ın dostlarına havfatar yok. Onlar mahzun hem bulmasınlar. Demek Allah'ın dostlardan başkalar, müradarlar mahzun buladı o şekilde. Sahihayna Katada radıyallahu anhudan keltirliyat. Bukhari ve Müslim'de yani. Merra aleyhi Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze. Peygamber aleyhisselamın huzurlardan bir cenazana avuttular. Fekala mustarihun ve mustarahun minhu dediler Peygamber aleyhisselam. Mustarih ve mustarahun minhu dediler. Yani istirahat, bunisi istirahat agan, unisi undan istirahat alingan dediler tercüme etsek. Qala ya Rasulullah mal mustarihu ve mal mustarahu minhu. Bu nima deganingiz dedik. Mustarih nima? Mustarih degan istirahat aluvchi degan. Mustarahun minhu degan undan istirahat aluvchi degan. Undan qutuluvchi degan ya'ni. Qala al-abdul mu'min yastarih min nasabi dunya wa adaha ila rahmatillah. Mu'min banda bu dunyoning mashaqqat, qiyinchilik va azorlaridan Allah Ta'ala'nın rahmetine çıkıp istirahat aladı. Vafat kıyanda yani. Yani mümin vafat kıyanda bu dünya kamağdan kutuldu o. Dünyanın kıyınçlikinden kutuldu. İstirahat aladı. Yani el-mautu aslında ölüm el-istiraha lil-mu'min. Mümin için istirahat iken. Yani nimeden istirahat? Dünyanın meşakkatten istirahat. Vel-abdül faciru yastarihu minhu el-ibadu وَالْبِلَادُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُ Facir bende bu seçi. Facir degeni günahını üyelmeyi kılat degeni. Arakını yaşırmayı içedi. Zinanı yaşırmayı kılat degen adamı facir deyiledi. Şunu yaşırıp kılat degen adamı fasık deyiledi. Facir fasıktan yamarrak buladı. Çünkü onda onu ölüp bugün hayasiyem yok. Fasıkta insafını kütse buladı. O üyelip yaşırıp kılıyordu günahını. Facir bendeden ise indi biraderler. Bütün adamlar hem, şehirler hem, derekler hem, kurt kumursalar kadar hem istirahat alırken, ölgenliğe şükür kılırken şunu. Şu öldü, şu kesafet kurtulduk derken. Yama adamın kesafeti buladı biraderler. Yama adamın kesri, kesafeti etrafke, derektuğun, ha kurt kumursqayu, hasharatu, şehirler u adamlarga urup yurarken. Yama adamni kasofat. Bunu siz Musa aleyhisselamning qissasidan eshitgansiz. Bitta qarindoshlarning aloqani uzgan adam bo'lgani uchun bütün boshli karvondan duo ijobat bo'lmayapti. Bütün boshli xalqdan. Ana shunday. Yama adam o'lganda hamma istirohat olar ekanda. Alloh taolo bizni avvalgilardan qilsin. Allazi istiraha min nasabid dunya. Dünyanın qiyinchiligidan qutuladigan, istirohat oladiganlardan qilsin. Fa kayfa iza alima al-abdu anna ma qad yusibuhu innama huwa takfirun lis-sayyi'atihi wa rif'atun lidarajatihi. Qanday qilib agar banda buni bilsa agar deyapti. Unga bir yetgan yomonlik gunohlariga kafarat bo'lishini, darajalarini ko'taruvchi bo'lishini Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den keltirilyapti. Sahih Buxoriyda 56-41 rakam, yani 5641 hadiste. Ma yusibul muslima min nasabin ve la wasabin ve la hammin ve la hazanin ve la adan ve la gammin hatta şevkatu yuşakuha illa kaffarallahu biha min khatayahu. Müslüman adamga nima yomonlik yetmasin, nima og'riq vasab yetmasin. Kasallikni og'rig'i bo'lishi mumkin, jarohatda og'rig'i bo'lishi mumkin, zarbani og'rig'i bo'lishi mumkin, tikotni og'rig'i bo'lishi mumkin. Nima og'rig'i yetmasin, nima unga g'am anduh yetmasin, mahzunlik yetmasin, azor yetmasin. Hatto bir oddiy tikon bo'lsa ham deyaptilar. O'sha musulmonga yetyapti. Alloh taolo u musulmonga bu yetgan musibatlar uchun gunohlarini kaffara qiladi deyapti, kechiradi deyapti. O'chirib yuborarkan. Hatto ba'zi rivoyatlarda Imom Samroiyning shayximiz, hozir Allohim ularni uzun qilsin, iroqlik Shayx Abbos Samroiyning ma'ruzalaridan eshitdikki dars vaqtida. U kishi o'zlari rivoyat qildilar, hali sanadlarini eshitolmay qoldim. Hatto Payg'ambar alayhisolamning uylarida chiroq o'chgan mahalda
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem istirca etirkenler de. Şunda Ayşe anamı sorgan ekenler. Ya Rasulallah, çırak uçsayam musibet mi bu degen ekenler. Şunda Peygamber aleyhisselam bir tikan kirsayam mu'minge bu musibettir degenler. Yani mu'minin caniga aza verirgen neme kirsayam o musibettir. Biz aslında hadis-i şerifini şerhle etkendik, braderler. O şey hadiste, bu hadisini etken Ebu Umama karzdan kutulüptü. Ve 14 asırdan beri ümmetke karzdan kutuluş mualecesi bu kile yaptı. Eğer hadiske itibar kılınsa, bu hadis dua hadisi. Duada ise Peygamber aleyhisselam, halkın ittilab ve keçhulun bendeler Allah'a müracaat kılıp, gam anduhlardan, kesellikten, dengesellikten, korkaklıktan, bahillikten panah soraşlık nurgeti yaptılar. Dengesellik hem, korkaklık hem, bahillik hem, gam anduh, mahzunlik, bunlar hammesi bendege yaxshilik bo'lmagan narsalar hisoblanadi. Xususan qarzdorlik ham, dushmanning g'olib kelishi ham. Banda doim Robbisini o'zining oliy e'tiqodiga qo'ysin va suyansin. Qarzdor bo'lsa ham, bir tajribani aytib o'taman birodarlar. Qarzdor bo'lgan odamlar ko'pchilik murojaat qiladi bizga ham. Hammamiz qarzdormiz. Qarzdorlik ham bitta tajriba, eng katta tajriba. Qarz oldi bersam, Alloh subhanahu va taolo sizni sartroqqa qo'yadi. Sizni yoki sizning atrofingizni. Sizga kimningdir yoki sizni kimgadir sartroqqa qilib qo'yadi, ajratib qo'yadi. Bilasiz shundan. Ayniqsa boshga ish tushganda bilasiz bu narsani. Qarzdor bo'lgan odam qarzdan qutulish uchun qarzdan keyingi hayotiga tushib yashasin deydi. Endi o'zining ongini, men tushuntirib beraman buni darajasini, jarayonini. Qarzdan qutulish uchun qarzdan qutulgandan keyingi hayotida yashashni boshlasin qarzdorligidan deydi. Shundaydi o'zi ham. Chunki qarzdorman deb his qilayotganingizdan qarz uzilmaydi. Qarz egasi sizni izlab kelmaydi. Oyni og'ayni siqilayotgandirsan, siqilma. Seni qarzingdan kechdim demaydi. Nari borsa borib uni rahmini keltirsangizgina ketishi mumkin. Borib yalini yotib olib yig'lavorsangiz rahmi kelar. Bo'lmasa o'zi izlab kelib rahm qilmay birodarlar qarz egasi. U o'zini oshirib qo'ygan hisoblaydi sizga. Men bunga pul berib qo'yganman, oshirib qo'yganman deydi. Shuning uchun qarzdorman deb siqilayotganingizdan foydasi yo'q. Mahzun bo'lmang deyaptilar Payg'ambar islom. Mahzunlik foyda bermaydi. Siz niyatni to'g'irlang. Avvalo niyatni qarz olayotganingizda yoki qarzga tushib qolganingizda to'g'ri niyat qilgansiz. Uzilaman. Albatta uzaman. Uzmay qayerga boraman? Yani bir xillar bor, qarzni uzmayman deb niyat qiladi. Odamlar uxlataman deydi, u boshqa odam u. Ular biz gaplashmaymiz. Biz o'zimizni gaplashamiz. Qarzga tushib qoldingiz. Siqilib yotganingizdan foyda yo'q. Siz qarzni uzishga tushing. Buning uchun harakatni tajribani o'zingizdan boshlang. Ya'ni ongingizda shunday tushunchani qilingki, siz go'yoki qarzdan qutulgansiz. Qarzdan qutuldim degan kayfiyatni o'zingizga o'rgatganingizdan keyin qarzdan qanday qutulganingizni o'zingizdan bilmay qolasiz. Meni shu gaplarimni bir tajriba qilib ko'ringlar. Bu oson emas lekin. Buning uchun siz ongingizni, ong va ong ostingizni o'rgatishingiz kerak shunga. Ya'ni siqilish ichingizda ham bo'lmasin. Siz go'yoki shunday ishoningki, qarzdan qutulgansiz. Qarzdan qutuldim deb xursand kayfiyatda yuribsiz. Ana shunga o'zingizni ko'niktiring, ko'rasiz keyin qarzni qutulish yo'llari sizga qanday ochilishini. Boshqa tajriba ham yo'q zotan. U siqilishli esa umuman foydasi yo'q. Kasal bo'lib qaytaga battar bolalarga ishni ko'paytirib qo'yasiz. Undan ko'ra shu bugundan boshlab qarzingizni uzishga kirishing. Buning uchun o'zingizni ko'niktiring. Qarzni uzdim deb o'zingizni ishontiring. Qarz egasini emas, o'zingizni. Borib qarz egasiga qarzingni uzdim desangiz yozib beradi, boshqasi qo'yadi. Siz o'zingizni ishontiring. Qarzni uzdim deng. Siqilmang, o'ylamang qarzni. Qarzdorman demang. Odamni birodarlar nima qarzga olib keladi? Hech kim hech kimga dolzim emas. Qarz shundan boshlanadi. Bir oilani erkagini qarzga tushishi oiladagilarni oila erkagini dolzim deb hisoblashdan boshlanadi. Hamma sizni dolzim deyapti. Ayolingiz sizni dolzim deydi. O'g'lingiz sizni dolzim deydi. Qizingiz dolzim deydi. Ayolingiz aytadiki, menga istagan mahalda pulni berishga bu dolzim deydi. So'ravoradi shuning uchun.
Yoki o'g'il qizingiz otam meni boqishga dolzin deydi, o'qitishga dolzin deydi, unga dolzin, bunga dolzin deydi. Dolzin degani nima degani? Dolg degani nima? Oxiri otasini qarzda qilib qo'yadi. Hech kim hech kimga dolzin emas, birodarlar. Hech kim hech kimga dolzin emas. O'g'lingizga ham, qizingizga ham, xotiningizga ham dolzin emas. Siz xotiningiz ham sizga dolzin emas, o'g'il qizingiz ham sizga dolzin emas. Hech kim hech kimga dolzin emas. Har bir inson o'zining individual hayotini yashaydi. Har bir inson o'zi uchun javob beradi. O'zining xatti-harakatlariga javob beradi. Haqlar bor. Ayolning nafaqasi bor. Alloh sizga haq qilgan uni. Uni ayolingiz haq qilmagan, Alloh sizga haq qilib yuklagan uni. Bolangizning haqqi bor, uni bolangiz yuklamagan sizga. Siz bolangizga dolzin emassiz. Siz faqat Allohga dolzinsiz. Allohga dolzin bo'ling, Alloh taolo sizni bandalarga dolzin bo'lishdan o'zi saqlab qo'yadi. Farqi mana shu yerda. Shuning uchun qarzdan qutulmoqchi bo'lsangiz, borib ayolingizga o'rgating. O'g'lingizga, qizingizga o'rgating. Sizlar menga pul zavodi sifatida qaramanglar. Pul chiqaradigan mashina emasman men sizlarga. Dolzin deb qaramanglar. Men o'zim bilaman mas'uliyatni. Sizlarni boqaman mana. Ishlab kelyapmiz. Qanoat hosil qilsang hammasi yaxshi bo'ladi. Ular tinmay dolzin dolzin deyapti boshida. Sizga qaraganda shunday qaraydi. Oxiri shaq qitib dolzin bo'lib qolasiz. Ana shuning uchun birodarlar, men bu gaplarim ba'zi odamlar bu nima deyapti deyish mumkin. Tushunmasligingizdan mumkin. Lekin men buni boshimdan tajriba qilib o'tkazib, o'qib, o'rganib ilmini qarzimdan qutulayotganim uchun sizlarga aytyapman, sizlar ham qutulinglar deb. Va sallallohu va sallama ala sayyidina mavlana Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.